O'ziga tegishli avtomashinaning bitta raqamini o'zgartirib, boshqaga tegishli avtomobilning davlat raqam belgisiga aylantirib olgan haydovchi bu qilmishini hech kim bilmaydi deb o'ylagandir balki. Ammo sodir etgan qoida buzarligi uchun boshqa haydovchi jarima to'lashini bila turib ham ana shu ishga qo'l urgan farg'onalik qoida buzar haydovchining yugurgani qayergacha bo'ldi. Lavhada ko'ramiz. Ushbu qoida buzarlik uchun chiqarilgan qarorda go'yoki xatolikka yo'l qo'yilgandek, ya'ni davlat raqam belgisi Kia Bongo rusumli transport vositasiga tegishli, ammo olingan fotosuratda esa Cobalt avtomashinasi aks etgan. O'tkazilgan surishtiruv natijasi ushbu holat qasdan sodir etilganligi, ya'ni davlat raqam belgisidagi bir soni 9 raqami bilan o'zgartirilganligi ma'lum bo'ldi. Qirg'iziston fuqarosi O'rtaqim Qirg'iziston Respublikasi davlat raqami kesilgan raqamlaridan olib kelgan edi. 5-yanvar kuni soat 10 larda o'zimi 40H651Z davlat raqamli Cobalt'imni birini ustiga 9 qilib qo'yib harakatlandim. Boshqa fuqaro qilmagan ishi uchun jarimaga tortilishi mumkinligini tushunib yetdim. Shu qilgan ishimdan pushaymonman. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasida davlat raqam belgisi yasama yoki o'zga usullarda o'zgartirilgan transport vositalarini, xuddi shuningdek davlat raqam belgisi ayni shu transport vositasiga tegishli bo'lmagan transport vositasini boshqarish bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari miqdorida jarima solishga sabab bo'lishi ko'rsatilgan. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida aniqladik, Farg'ona viloyati Quvasoy shahrida yashovchi fuqaro o'ziga tegishli bo'lgan Cobalt rusumli 40H651Z davlat raqam belgisini bir raqami o'rniga boshqa transport vositasiga tegishli bo'lgan davlat raqamidan kesib olingan 9 raqamini o'rnatib olib harakatlanib yurganligi ma'lum bo'ldi. Kasalni yashirsang, istimasi oshkor qiladi deydi xalqimiz. Ushbu Cobalt haydovchisi ham o'z qilmishini yashirish maqsadida qilgan harakatlari foyda bermadi. Endi u belgilangan tartibda tayinlangan jarimani to'lashga majbur. Bu kun Maftuna Mamasidekova, Umidjon Rahimov, Farg'ona.